O'zbekiston sentyabr oyida 4 davlatma xalqaro aviqatnovlar tiklanishi mumkin. Bu haqda O'zbekiston Respublikasi Transport vazirligi xabar bermoqda. Juda ko'p reyslar Rossiya davlati uchun qo'yilgan, ya'ni 40 ga yaqin reys Rossiya davlati uchun qo'yilgan. Rossiya davlatining Moskva, Sankt-Peterburg shaharlariga aviqatnovlar qay tarzda tiklanadi? Bilet narxlariga kelsak, bilet narxlari do'stlar, rublda hisoblaganda Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Shod Vlogs yangi videorolikka xush kelibsiz. Azizlarim, bugungi videorolikimizda sizlar bilan birgalikda O'zbekiston sentyabr oyida 4 ta davlatdan xalqaro aviqatnovlarning tiklanishi va 31 avgustdan 30 sentyabrgacha qo'yilgan charter reyslar haqida gaplashamiz. Azizlarim, videorolik ko'rishdan oldin kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'ling va qo'ng'iroqcha tugmasini yo'q qo'yish esingizdan chiqmasin. Videoga like bosing, video haqidagi fikr va savollaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Qani unda videorolik boshladik. Azizlarim, videorolik boshida nima demoqchiman? Men barcha ma'lumotlarni, faktlarni o'zim Telegram kanalimga yuklab qo'yaman. Charter reysga qanday qilib bilet olish, O'zbekiston qaysi davlatlardan xalqaro aviqatnovlarni muntazam tiklaydi, qanday qilib bilet olish, bilet narxlari qancha, hammasini Telegram kanalimga yuklab qo'yaman. Telegram kanalim linki opisaniyada va kommentariyada bo'ladi. Bemalol kirib, o'zingizga kerakli ma'lumotlarni topishingiz mumkin. Keyin, agarda sizga qo'shimcha savollar bo'lsa, men har kun kechda Instagram'da promo efir qilib, aziz vatandoshlarimiz savollariga javob beryapman. Instagram profilim ham opisaniyada va kommentariyada kirib obuna bo'lib qo'yinglar. Savollaringiz bo'lsa beringlar. Bugun kech uchun ham promo efir bo'lib, savollaringizga albatta javob beraman azizlar. Xo'sh, endi videorolikka qaytsak. O'zbekiston Respublikasi maxsus komissiyasining qaroriga asosan 31 avgustdan 30 sentyabrgacha yangi charter reyslar jadvali e'lon qilindi. Ushbu charter reyslar anchagina Rossiya davlati uchun 40 ga yaqin charter reys qo'yilgan. Shu Rossiya davlatidagi eng ko'p charter reyslar qo'yilgan shaharlar Moskva va Sankt-Peterburgga qo'yilgan. Charter reyslar jadvali Telegram kanalimda kirib ko'rishingiz mumkin. Keyin do'stlar, charter reysga qanday qilib bilet olish haqida videorolik qilganman. U ham Telegram kanalimda turibdi. Bemalol kirishingiz mumkin. Hammasini, barcha ma'lumotlarni Telegram kanalimga yuklab qo'yganman. Bemalol kirib o'qishingiz mumkin. Keyin do'stlar, O'zbekiston sentyabr oyida 4 davlatma xalqaro aviqatnovlarni tiklanishi mumkin. Bu haqda O'zbekiston Respublikasi Transport vazirligi xabar bermoqda. O'zbekiston sentyabr oyidan Birlashgan Arab Amirliklari, Turkiya, Qozog'iston va Belarusiya bilan muntazam aviqatnovlarni tiklanishi mumkin. Aviqatnovlar qay tarzda tiklanadi? Siz koronavirus infeksiyasiga test topshirasiz, agar aviqatnovlar tiklansa. O'sha test orqali samolyot bortiga kirgizilasiz. Bilet narxlariga kelsak, bilet narxlari do'stlar, rublda hisoblaganda bo'lishi mumkin 10 ming 14 ming rubl Belarus davlati uchun. Qozog'iston geografik jihatdan yaqin bo'lgani uchun unga biletlar arzon ham bo'lishi mumkin, lekin bilet narxlari haqida aniq ma'lumotlar keltirilmagan. Agar haqiqatdan ham aniq bo'lsa bilet narxlari, albatta Telegram kanalimga yuklayman va videorolik qilib chiqaraman do'stlar. Xo'sh, azizlarim, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan yangiliklarim shulardan iborat edi. Yana qanaqadir savollaringiz bo'lsa Instagram orqali yozing, fikrlaringizni kommentariyada kutib qolaman. Siz bilan har doimdek Shod Vlogs kanali bo'ldi. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling. Sog'omon bo'ling azizlarim.